Toshkentda bo'lib o'tgan 4-chi Toshkent aksilkorrupsiya forumi muhim muloqotlar, fikr mulohazalarga boy bo'ldi. Forumda korrupsiyaga qarshi kurashish agentligi direktori Akmal Burxonov O'zbekistonda olib borilayotgan aksilkorrupsiya siyosati xalqaro miqyosda yuqori darajada baholanganini qayd etdi. Uning forumda bildirgan fikrlari bilan quyida batafsil tanishasiz. O'zbekistonda korrupsiyaga qarshi kurashish virtual akademiyasini tashkil etish belgilandi. Va ushbu akademiya orqali mamlakatdagi barcha davlat xizmatchilari keng jamoatchilik doimiy ravishda korrupsiyaga qarshi bilim va malakasini oshirib borishi belgilandi. Xalqaro va hamkor tashkilotlar ko'magida O'zbekistonda davlat boshqaruvini takomillashtirish, korrupsiyaning oldini olishda inklyuziv yondashuv hamda milliy korrupsiyaga qarshi kurashish ekotizimini kuchaytirish loyihalarini ishga tushirdi. Shuningdek, bu yil O'zbekiston iqtisodiy hamkorlik va taraqqiyot tashkilotining Istanbul harakatlar rejasi doirasida korrupsiyaga qarshi kurashish bo'yicha 5-chi raund monitoringidan o'tkazildi. Va monitoring yakunlariga ko'ra, mamlakatimizda olib borilayotgan aksilkorrupsiya siyosati yuqori darajada baholandi. Ekspertlar bunday yuqori bahoni O'zbekistonda aksilkorrupsiya choralarining samarali olib borilayotganligi, davlat boshqaruvida halollik va shaffoflikni ta'minlash borasida tizimli ishlar amalga oshirilayotganligi bilan izohlashgan. O'ylaymanki, bu galgi forum ham nafaqat O'zbekiston uchun, balki tadbirda ishtirok etayotgan barcha davlatlar va tashkilotlar uchun ham o'zaro manfaatli yechimlarni ishlab chiqish va amaliyotga joriy etish imkonini beradi. Bugungi forum O'zbekiston Respublikasi korrupsiyaga qarshi kurashish milliy kengashi va korrupsiyaga qarshi kurashish agentligi tomonidan Yevropa Ittifoqi, Birlashgan Millatlar Tashkiloti taraqqiyot dasturi, Germaniya xalqaro hamkorlik jamiyati bilan hamkorlikda tashkil etilmoqda. Forumimizda Birlashgan Millatlar Tashkiloti, Jahon Banki, Iqtisodiy hamkorlik va taraqqiyot tashkiloti, Yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkiloti, AQShning xalqaro narkotik moddalar va huquqni muhofaza qilish masalalari byurosi, Transparency International hamda mintaqaviy muloqot xalqaro nodavlat tashkilotlari, Finlandiyaning qonun ustuvorligi markazi, Germaniyaning Konrad-Adenauer jamg'armasi, Gruziya, Qozog'iston, Koreya, Litva, Malayziya, AQSh, Ozarbayjon, Xitoy, Gonkong, Tojikiston kabi mamlakatlarning aksilkorrupsiya idoralari rahbariyati va vakillari, O'zbekiston Respublikasi parlamenti a'zolari, sud va huquqni muhofaza qiluvchi organlar, vazirliklar va markaziy idoralar, oliy ta'lim hamda ilmiy tadqiqot muassasalari, nodavlat notijorat tashkilotlari rahbarlari va xodimlari, ommaviy axborot vositalari vakillari, korrupsiyaga qarshi kurashish agentligi huzuridagi jamoatchilik kengashi va ekspertlar kengashi a'zolari, shuningdek, AQSh, Latviya, Qatar, Fransiya, Buyuk Britaniya, Xitoy, Shveysariya, Qirg'iziston, Qozog'iston va Ozarbayjon davlatlarining O'zbekistondagi diplomatik korpusi vakillari ishtirok etishmoqda.